Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Yevrozobarlarni turli xil rangidan, turli xil razmeridan bor. Kelaverasizlar. Razmeri keladigan bo'lsak, 1 ga 2,5, 1,20 ga 2,5, 1,5 ga 2,5, 1,80 ga 2,5, 2 ga 2,5, qalinligi ham 3,8, 4 millimetr, 3 millimetrgacha bor. Do'konimizga kelib, bemalol tashrif buyurib, xizmatlarimizdan foydalanishingiz mumkin. Pastda nomer qoldiramiz. Agar shunaqa yevrozobarlar keladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin yoki kommentariyada nomeringizni qoldirsangiz, biz o'zimiz sizga aloqaga chiqamiz. Kelaverasizlar, birodarlar. Ushbu yevro забор imiz 2 ga 2,5 da 4 qalinlikdagisi, ko'rib turganlaringdek, ancha baquvvat. Yanayam arzonroq бюджетный varianti 1 ga 2,5, bu ham 4 qalinlikda. Narxi kerak bo'ladigan bo'lsa, nomer qoldiramiz, aloqaga chiqishingiz mumkin.